Oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun onlayn ro'yxatdan o'tish. Abituriyentlarni onlayn ro'yxatga olish may.gov.uz sayti va bilim va malakalarni baholash agentligining may.uzbmb.uz sayti orqali amalga oshiriladi. may.uzbmb.uz sayti orqali ro'yxatdan o'tish quyidagi tartibda amalga oshiriladi. Dastlab ro'yxatdan o'tish oynasiga telefon raqam, parol, takroriy parol hamda aritmetik ifodaning qiymati kiritilib, ro'yxatdan o'tish tugmasi bosiladi. Shundan so'ng abituriyentning telefon raqamiga SMS xabar yuboriladi. SMS xabardagi 5 xonali kod dasturga kiritilib, telefon raqami tasdiqlanadi. Pasport ma'lumotlarini kiritish oynasiga abituriyentning shaxsiy identifikatsiya raqami hamda pasport seriyasi va raqami kiritiladi. So'ngra shaxsiy ma'lumotlardan ish jarayonida foydalanishga rozilik bildirilib, saqlash tugmasi bosiladi. Abituriyentning doimiy yashash manzili Ichki ishlar vazirligining manzil axborot tizimidan olinadi. Agar ma'lumotda xatolik yoki kamchilik mavjud bo'lsa, abituriyent uni o'zgartirishi mumkin. Tugatgan ta'lim muassasasi oynasidan abituriyent tamomlagan ta'lim muassasasi joylashgan hudud, muassasasi turi va nomi hamda tugatgan yili tanlanib, hujjat seriyasi va raqami yoziladi. Agar abituriyentning tugatgan ta'lim muassasasi dasturda mavjud bo'lmasa, muassasa turidan boshqa o'quv yurti tanlanib, muassasa nomi yozma kiritiladi. Bunda joriy yil bitiruvchilari tugatgan ta'lim muassasasi bo'yicha ma'lumotlarni kiritmaydi. Ularning ma'lumotlari tegishli vazirlik va idoralardan real vaqt rejimida olinadi. Shundan so'ng oliy ta'lim muassasalarining bakalavriatiga qabul bo'limiga kirib, xizmatdan foydalanish tugmasi bosiladi. Agar abituriyentda chet tilidan xalqaro sertifikat mavjud bo'lsa, chet tili sertifikati bo'limiga kirib, sertifikat ma'lumotlari kiritiladi. Abituriyentda boshqa turdagi imtiyozlar mavjud bo'lsa, bu imtiyozlar tegishli vazirlik va idoralardan olingan ma'lumotlar asosida avtomatik to'ldiriladi. Agar imtiyozlar bo'limida abituriyentning imtiyozi chiqmasa, abituriyent imtiyozini taqdim etgan vazirlik yoki idoraga murojaat qilishi lozim. Agar abituriyentda umumta'lim fanlardan milliy sertifikat mavjud bo'lsa, sertifikatdan foydalanishni tasdiqlashi yoki rad etishi lozim. Shuningdek, abituriyent tanlov ustuvorligi va maqsadli qabul bo'yicha ham o'z tanlovini amalga oshiradi. So'ngra test topshirish hududi, ta'lim tili va test topshirish alifbosi belgilanadi. Birinchi ta'lim shakli, oliy ta'lim muassasasi va ta'lim yo'nalishi tanlangandan so'ng, abituriyentga fanlar majmuasi bir xil bo'lgan 5 tagacha ta'lim yo'nalishini turli ta'lim shakllari doirasida tanlash imkoniyati beriladi. Bunda ta'lim yo'nalishlarini bitta oliy ta'lim muassasasi yoki turli oliy ta'lim muassasalari doirasida tanlash mumkin. Agar abituriyent tanlagan ta'lim yo'nalishlarining fanlar majmuasida chet tili mavjud bo'lsa, tegishli chet tili ham tanlanishi lozim. Shundan so'ng, ma'lumotlarni tasdiqlash uchun abituriyentning telefon raqamiga SMS xabar yuboriladi. SMS xabardagi 5 xonali kodni dasturga kiritish orqali ma'lumotlar tasdiqlanadi. Ma'lumotlar tasdiqlanganidan so'ng, abituriyent qayd varaqasi shakllanadi. Qayd varaqada abituriyentning shaxsiy ma'lumotlari, tanlagan ta'lim yo'nalishlari, test topshiriladigan fanlar, test topshirish hududi, imtiyozlari, abituriyentlarga eslatma va abituriyent ro'yxatga olingan vaqt aks etgan bo'ladi. Yuklab olish tugmasi orqali abituriyent qayd varaqasini yuklab olishi mumkin. Abituriyentlar ro'yxatdan o'tish muddati tugagunga qadar o'z ma'lumotlarini o'zgartirishlari va qayd varaqasini qayta yuklab olishlari mumkin. Qayd varaqasining quyi qismida test sinovi uchun to'lovni amalga oshirishi kerak bo'lgan abituriyentlarga invoice hosil bo'ladi. To'lovni amalga oshirish bilan ro'yxatdan o'tish jarayoni yakunlanadi. To'lovni Click, PayMe, UPay, PayNet kabi elektron to'lov tizimlari yoki bank kassalari orqali amalga oshirish mumkin. Bunda nogironligi bo'lgan shaxslar, to'liq davlat ta'minotidagi shaxslar, ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimida ro'yxatga olingan shaxslar va ularning farzandlari, yoshlar daftariga kiritilgan yoshlar va ta'lim muassasalarini joriy yilda tugatgan abituriyentlardan to'lov undirilmaydi. Sizga test sinovlarda muvaffaqiyat tilaymiz.